Sho'rchi tumanidagi 38-maktabgacha ta'lim tashkilotida bolajonlar uchun barcha mashg'ulotlar o'tkazilmoqda. Ayni paytda muassasada 3 ta guruh katta, o'rta va ilk qadam guruhlari faoliyat yuritmoqda. Bolajonlar kundalik mashg'ulotlaridan so'ng ixtiyoriy ravishda qo'shimcha ingliz tili, mental arifmetika, musiqa, xoreografiya, gimnastika kabi to'garaklarda faol ishtirok etishlari mumkin. Mashg'ulotlar ilk qadam dasturi asosida olib boriladi. Har bir bolaga mehr-e'tibor kerak. Ayniqsa birinchi bor bog'cha ostonasiga qadam qo'ygan bolajonlar muassasaga mehr qo'yishlari juda muhim. Tarbiyachilar malakali, shirin so'z, eng muhimi yaratilgan sharoitlar ota-onalar talabiga mos. 8-davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida 2009-yildan buyon kichik guruhda tarbiyachi bo'lib ishlab kelmoqdaman. Men o'z faoliyatimda bolalarga bilim va ko'nikma malakalarini oshirishda o'zimning mehnatlarimni ayamasdan ishlab kelmoqdaman. Faoliyatlarimizni markazlarda olib boramiz. Bugungi faoliyatimizda ham biz qurish va yasash markazida geometrik shakllardan onam uchun guldasta tayyorlaymiz. Sujetli rolli sahnalashtirish markazimizda esa mehmon ta'limiy o'yinlarimizni olib bormoqdamiz. Bunda bolajonlarimiz o'zlarining kattalar bilan muloqotlarni shakllantirib boradi. Til va nutq markazimizda esa onam uchun sovg'a, ya'ni bunda o'zidan kattalarni hurmat qilish, sovg'alarni berish, bergandan keyin o'zlarining so'z boyliklarini oshirishlarini tushuntirib boramiz. San'at markazimizda esa bahor faslida ochiladigan gul lolalarni chizib, ularni bo'yashlarini, ya'ni ranglarni farqlashlarini o'rgatib boramiz. Fan va tabiat markazimizda esa atrof olam bilan tanishtirib, bunda esa biz lola piyoz gulini ekishni, ya'ni o'simliklarga mehr qo'yib, ularni parvarish qilishlarini o'rgatib bormoqdamiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotimizning maqsadi albatta bolalarning tayanch kompetensiyasi va bolalarning rivojlanish sohalarini shakllantirishda bizning Toshkentda barcha sharoitlar mavjuddir. Nam yo'q